Assalomu alaykum, Zamin savdo obunachilari. Mana bugun 5 iyul 2026 yil sanasiga ham birpasda yetib keldik. Bugun bizning do'konimizda kech bo'lishiga qaramasdan savdolarimiz avjida davom etmoqda. Mana bizning ushbu ikki ballonli skuterlarimizni ko'rishlari mumkin. Keng assortimentga ega bo'lgan skuterlar albatta bizning do'konimizda ko'rishlari mumkin. Narxlar 3 million so'mdan 8 million so'mgacha narxdagi skuterlarimiz mavjud. Mana akamlar ham shu internetdan ko'rib, Zamin Moto kanalidan ko'rib kelishibdi. Ular hozir endi savdolashish jarayonlarida. Hurmatli Zamin Moto obunachilari, mana bizda riksha modellarimiz ham bor. Har xil turida mavjud, ko'rishlaring mumkin. Ushbu ko'rib turganlaringni hammasini 10,5 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, mana shu ko'rib turganlaringni hammasini. Mana bularni ham ro'paradagilarni 12 million, 12 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz, hurmatli Zamin Moto obunachilari. Va bu yoqda ko'rishlaring mumkin, benzinli tank modellarimiz, L Max modellarimiz mavjud. Mana tank modellarimiz eng oxirgi dizaynga ega bo'lgan, LED faralar bilan jihozlangan, oldi orqasi жидкость bo'lgan, 150 kub dvigatel bilan jihozlangan tank modellarimizni 11 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Va bu L Max modelimiz, bu ham eng so'nggi modellardan biri. Жидкость tormozlar bilan jihozlangan, LED chiroqlar bilan, oynaklar bilan va 180 kub bo'lgan dvigatel bilan jihozlangan L Max modelimizni 12 million 400 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Ko'rishlaring mumkin L Max modelimiz. Bu esa tank modelimiz. Magnitofon, kolonkalarigacha, pultlarigacha mavjud. Va bizda ichkariga o'tadigan bo'lsak, ichkari qismimizda mana har xil turdagi uch ballonli stakan modellarimizdan tortib 4,5 tonnagacha bo'lgan benzinli motorollerlarimizgacha mavjud. Ko'rishlaring mumkin, mana 8,5 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz stakan modellarimizda. Bu yerda mana 1 tonnali motorollerlarimiz, 500 kilogrammli motorollerlarimiz va super modellarimiz ham mavjud. Mana 8,5 million so'mdan ushbu modelimizni ham yetkazib beramiz. Va benzinli samosval variantini so'ragan akalarimiz uchun mana benzinli samosval variantlarimiz ham bor, ko'rishlaring mumkin. Chorva toshiyman degan akalar uchun mana chorva toshish uchun mo'ljallangan mana bu panjarali, ko'rishlaring mumkin, bortlarni ichida ham chuqurgina bo'lgan benzinli motorollerlarimiz mavjud. Va ko'p akalarimiz so'rashyapti, quyoshdan himoya, yomg'irdan himoya, shamoldan himoya qiladigan kabinali, pol kabinali, dubl kabinali motorollerlaring bormi deb so'rashyapti. Mana ko'rishlaring mumkin, 1 tonnali mana ushbu pol kabina motorolimiz 1800 miya motor bilan jihozlangan bo'lib, mana ko'rishlaring mumkin, magnitofon, kolonkalarigacha bor, ko'rishlaring mumkin, запаска ballonigacha bor. Orqa ko'rinishlari mana, bort razmerlarimiz 180ga 130 bo'lgan ushbu 1 tonnali pol kabina modelimizni vodiy bo'ylab 14,5 million so'mdan yetkazib beramiz. Agar Zamin Motodan chiqdim, Zamin Motoni ko'rib telefon qilyapman desalaring, yana ham arzon qilib berishadi. Bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Va bu yerda 500 kilogrammli motorollerlarimiz bor. Shu motorollerlarimizni ko'rishlaring mumkin. Bu ham juda ajoyib dizaynga ega, mana ko'rishlaring mumkin. Bort razmerlarimiz 160ga 110. Miya motorlarimiz 1500 miya, 1500 motor. Keyin широкий бочка ballonlar bilan jihozlangan. Kimga ushbu modelimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni 13,5 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Albatta, buni ham Zamin Motoni ko'rib, layk bosib, obuna bo'lib, mana obunada borman deydigan aka uka, opa singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, buni ham albatta yana ham arzonlashtirib berib yuborishadi. Ko'rishlaring mumkin, mana bizda yana dubl kabinamiz ham mavjud. Mana dubl kabinamizni ko'rishlaring mumkin. Judayam katta bo'lgan dubl kabinamiz, to'rtta eshikli, led chiroqlari bilan jihozlangan va tepada ham katta chirog'i bor. Gidravlik rullar, kattagina tablolar, mana avtomat коробка, ko'rishlaring mumkin orqalari ko'rinishi. Ushbu modelimiz kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 23 million so'mdan vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Kimgadir ushbu modellarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekranlaringdagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Va shuningdek, bizda kabinali motorolimiz ham mavjud. Hozir kabinali motorolimizni ham ko'rsatamiz. Ichkaridan, ichki склад qismimizdan chiqyapmiz. Mana ko'rishlaring mumkin, bu yerda tank modellarimiz, bu yerda riksha modellarimiz, bu yerda mana ko'rishlaring mumkin Chalski modellarimiz. Bularni vodiy bo'ylab 7 million so'mdan yetkazib beramiz. Buni arzon modellari ham bor, arzonlari ham bor, bemalol kelib ko'rishlaring mumkin. Arzonlarini ham sizlarning e'tiboringizga ko'rsatamiz. Mana shu yerga sizlarning do'konimizga kelsalaring, tashrif buyursalaring, arzon modellarimizni ham ko'rsatamiz. Mana tashqari qismimiz, har xil bir ikki modellarimiz ham bor. Ushbu modellarimiz ham, mana ko'rishlaring mumkin, ajoyib dizaynga ega bo'lgan modelimiz. Ushbu modellarimizni 9,5 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Mana bu modelimizni, mana shu modellarimiz, mana bularni 8,5 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Sifatga kafolat beramiz. Garantiyalari bor, albatta. Va bizda hozir kabinali motor so'ragan akalarimiz bor edi. Mana tashqarida ekan bitta kabinamiz, qolganimiz ichkarida. Hozir ularni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Ushbu kabinali motorlarimiz mana 1800 motor bilan jihozlangan va gidravlik rullar bilan jihozlangan, led faralari bor, albatta, ko'rishlaring mumkin. Yon tirog'ish тяга lar bilan jihozlangan, avtomat коробка, qo'l tormozlarigacha bor, elektron tablo, pechkalarigacha mavjud bo'lgan ushbu modelimizni 20 million so'mdan vodiy bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Va bizda hozir minikarlarimiz bor, moshinachalarimiz. Ushbu moshinachalarimiz ham to'rtta eshikli, juda ham ajoyib dizayn ekan, eng oxirgi versiyalaridan biri hisoblanadi. Toza charmlar bilan jihozlangan salon qismi ham, gidravlik rullar, elektron tablolar, magnitofon kolonkalarigacha mavjud. Va ushbu modelimiz kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 2000 dollardan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Va bizda yangicha Labolarimiz ham mavjud. Mana 2026 versiya, juda ham katta bo'lgan Labomiz, 1 tonnagacha bo'lgan yuk ko'taradi. Va bu modelimiz ham bor, Labochamizni bu modeli ham bor, bu ham 1 tonnagacha yuk ko'taradi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan, Boboshbek savdo kompleksi yonida joylashgan, yo'lni shunday bo'yida joylashgan do'konimiz. Agar kimgadir коробка larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, коробка dan o'zim yig'ib olaveraman deydiganlar bo'lsa, коробка holatdagi motorollerlarimiz ham, skuterlarimiz ham mavjud. Bemalol aloqaga chiqib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Ko'rishlaring mumkin, bu yoqda, o nariroqlarda коробка mavjud. Hurmatli obunachilar, kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Xohlasanglar, do'konimizga kelib, yuzma yuz savdolashib olishlaring ham mumkin.